Hidlarga ham alohida o'rin ajratilganini unutmang. Gulli staylingni xushlamaydiganlar toshlar va munchoqlar bilan bezatilgan turli shakllardagi qisqichlarni tanlashlari mumkin. Yalt-yult yonayotgan yulduzchalar bilan kelin soch turmagini bezashni yoz mavsumidagi yangilik deb ayta olamiz. Keyingi yangilik bu to'rlar. Kelin yuzini dahangacha tushuvchi kalta to'r bilan yopib, shu to'rdan har xil shakllar yasab, so'ngra kelin soch turmagini bu shakllar yordamida bezash mumkin. Ana shunda siz hech kimga o'xshamaydigan kelin bo'lishingiz aniq. Kelinimiz uchun yaratgan obraz tayyor bo'ldi. Nodira, o'zingizni qanday his qilyapsiz? Juda ham yaxshi. Buning uchun men go'zallik saloni, liboslar saloni hamda aylanay ko'rsatuv ijodkorlariga rahmat deb qolaman. Dasturimizdagi ishtirokingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Kecha bugun tasvirga tushirish jarayonida sizning hayajoningizni o'zimizda ham his qildik. Bundan keyingi hayotingizda quvonchli damlar juda ham ko'p bo'lishini tilab qolamiz. Va sovg'alarimizni qabul qilsangiz, mana bu gullar Yoshlar teleradio kanali va aylana dasturidan sizga sovg'a. Egningizdagi libos professional dizayner Zilola Umarovadan sizga sovg'a. Endi esa oldinda fotosessiya sizni Viktoriya Ramazanova kutmoqda. Ko'rsatuv homiysi Esfir go'zallik saloni. Ko'rsatuv homiysi Shadozi saloni. Yana bir kelinchakning hayotidagi eng hayajonli kunida hamrohi bo'ldik. Tilagimiz kelinlik baxti hamma qizlarga nasib etsin. To'y kuni bo'lsa faqat kelin va kuyov uchun emas, balki ularning yaqinlari uchun ham unutilmas kunga aylansin. Tomosha qilayotganingiz Aylanay dasturi. Ko'rsatuvni tasvirga tushirishda Shadozi to'y liboslar saloni va Esfir go'zallik saloni yaqindan yordam berishdi. Yana efir orqali uchrashguncha omon bo'ling. Donna zararli yog'larsiz. Donna ijod lazzati. MTSdan internet uchun ulkan chegirmalar. Maqsadi va ehtiyojidan qat'iy nazar har kim o'ziga mosini topadi. Bir to'plam qilib sotib olmoqchimisiz? Unda internet paketlarini xarid qiling. Arzon narxda har xili bor. Internetdan tunda foydalanasizmi? Tungi internet xizmatida trafikka 50% chegirma. Qo'shimcha internet imkoniyatlar kerakmi? MTS Connect tarifida tarif narxi 60% ga arzonlashdi. Shoshiling, chegirmalar mavsumi ochildi. MTS bir qadam oldinda. Kumush serial to'g'risida ma'lumotlarni bilib oling. Qo'ng'iroq qiling 0932. Serial yangiliklari va tafsilotlar shu yerda. Kumush serialdagi rasmlarni va musiqalarni yuklab oling. Shunchaki qo'ng'iroq qiling 0932. Uning boshi og'riqdan yorilay deganda men faqat Trimolga ishonaman. Taq-taqdan ho-hogacha Trimol bosh og'rig'iga qarshi bir zumda ta'sir etuvchi dori. Apkasu qadimgi hind retseptlari asosida tayyorlangan o'tli preparat ishtahani tiklaydi, gepatit va jigar bilan bog'liq boshqa muammolardan xalos etishda yordam beradi. Apkasu men, rafiqam, farzandlarim, butun oilam uchun. Mobil telefoningga qaynoq hitlarni yuklab ol. Gudoklarni musiqaga almashtir. Gudoklar o'rniga qaynoq hitlarni xohlaysanmi? Qo'ng'iroq qil 0960 va parolni unutma. Gudok xizmatini yoqtirish bepul. Mobil telefonlar uchun 3D poygalardan birini ko'chirib oling. Sizni ko'plab rusumdagi mototsikllar va xilma-xil mototreklar kutmoqda. Hoziroq 4042 raqamiga SMS vositasida kodni jo'nating. Донна не содержит вредные жиры. Донна. Вкус вдохновения. Bitiruvchilarni so'nggi qo'ng'iroq bilan tabriklang. O'z yaqinlaringizga, do'stlaringizga, qolaversa ustozlaringizga original ovozli tabriklarni hadya eting. Salom menga e'tibor bilan nazar solgan tinglovchim. Hayotga olg'a qadam bosganingiz bilan chin yuragimdan tabriklayman. Tabassum bilan Sharof Muqimov. Barcha yurtimizni bitiruvchilariga omad yor bo'lsin. Mana o'ylagan barcha orzu niyatlariga yetsin. Hurmat ila Yodgor Mirzajon. Qo'ng'iroq qiling 0932. Sara o'yinlarini yuklab ol. 4042 raqamiga kodni SMS tarzida yo'lla. Play Football 2011. Play Football 2011 o'yinida yutishga tayyor turing. Unda muxlislar eng yaxshi o'yindan kutgan hamma narsa mujassam. Dirt Bike Africa poygalari Afrikagacha yetib oldi. Adrenalin super mototsikl g'idiraklari ostidagi chang va to'zon bilan qorishib ketdi. Boylik izlovchilar, boylik izlash anchayin mushkul, ammo ilojsiz narsaning o'zi yo'q. Race Driver Grid haqiqiy poygalar, rasman tan olingan eng mashhur poyga yo'laklarini zabt eting. Донна не содержит вредные жиры. Донна. Вкус вдохновения. Imperator ayol. Rollarda Cha Shi-ra, Kim So-yun, Kim Suk-hun, Choi Je-sun, Ли Дук-хва, Ли Инь, Park Ji-bin va boshqalar. Ssenariy mualliflari Son Yun-muk, Ли Сан-мин, Кан Юнь-ран. Prodyuser Kim Вун-йонг. Sarkarda Kangan bilan uchrashgani Kegyonga boraman. Keyin nima qilmoqchi bo'lyapsiz? Sarkardadan Liaoga borish uchun yordam so'rayman.